pul topaman degan odam pul topolmaydi. Nima ish bo'lsa qilaman, pul topsam bo'ldi dedimi, o'sha odam hech nima ish qila olmaydi. Hech qancha pul ham topolmaydi. Pul topishni nima bilandir bog'lash kerak. Pul topishni odamlarga yaxshilik qilish bilan, ota-onangizga yaxshilik qilish bilan, el yurtga yaxshilik qilish bilan bog'lasangiz, ana undan keyin pul o'zi orqadan kelishni boshlaydi. Pul siz bilan yonma-yon yuradi. Maslahatim birinchisi, yaqindan pul qidirmang. Pul uzoqroqda tajribadan keyin, ishdan keyin asta-asta bo'lib, mana sizniki oson bo'lgan. Meni ham bugun ko'rib o'tiribsiz, men kecha tug'ilganim yo'q. Yo kecha boshlaganim yo'q bu ish. Nimagadir erishgan bo'lsak, men 32 yoshim, 33 yoshimgacha pul topmaganman. Topgan pulim o'ziga o'zi yetmagan. Minusi plusidan kattaroq bo'lgan. Maqsadsiz pul yo'q. Pulni o'zi birinchi maqsad bo'lgan joyda pul topilmaydi.